O, mazzami? Jakuzilarda bemalol kelaverasizlar. Bola chaqa bilan maza qilib dam olib ketaverasizlar. Uzoqqa borib, chorvoqqa borib, bolalarni ham, o'zinglarni ham qiynamanglar. Ichib yuborsa ham bo'ladi. 10 ga 5. Iliq suvli. Обогрев bor, jakuzi bor. Hammasi ishlab turibdi. Yangi dacha, o'rtoqlar. Bron qilishga ulgurib qolinglar. Ikki qavatli, yettita xona, yettita санузел. Yangi dacha. Toshkentga yaqin, Navbahor Parkentda, shahardan 25 kilometr chiqadi. Chorvoqqa borib, ovora bo'lib, probkalarda qiynalib yurganlarga jo'natib qo'yaverasizlar. Bu yoqda mana 10 kishiga stol. Bu yoqda tapchanimiz bor. Mana bu yerda televizor, Wi-Fi ga ulangan, katta холодильник bor ekan, завтрак qilishga электрический plita, ikkita qozon, manganli zona, gazga ulab qo'yilgan, o'tin putin yorib yurish yo'q. Bemalol, yetarli. 10 tadan 15 tagacha oilaviy odamdan olamiz.